Bugungi videoda biz parkur sivilizatsiyasidan o'tishimiz kerak bo'ladi. Albatta, hamma salomu nigirlar va oppoqlar, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Biz endi hozir bu narsalar bilan bu parkurdan o'tishga harakat qilamiz. Albatta, kanalga obuna bo'ling va biz bularni ulamiz. Ih, bu nima kerak bu? Mayli, buni bosdik va o'yin boshlandi. Birinchi уровень. Menga level deb chiqish kerak. Nima barakatlik bu? Mayli, birinchi bo'lib sakrab ko'ramiz. Easy bo'lsa kerak bu parkur. Вообще easy ekan. Bittada o'tdim, bittada, bolalar. Kanalga obuna bo'linglar, bo'lmasa men bulardan ham o'tolmayman. Hali bulardan qiyinlari bor. Chunki bundan oldin men o'tib ko'rdim bundan. Bitta qiyinda qolib ketgandim, umuman o'tolmadim. Mana, o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Men o'tolmayapman. Hali bundan ham zo'rroq yoki qiyinroqlari bo'ladi. Shuning uchun hozirroq videoga like bosib, videoni o'tkazvormay ko'ring. Maza qilib parkurdan o'tamiz. Albatta, bu parkur videolarida qatnashish uchun men Telegram kanalimga qo'shilib, личка mga yozib yuborsanglar, bo'ldi. Keyin sizlar ham qatnashib, maza qilib parkurlardan yoki horror videolar olamiz. Hoppa, buni bosamiz. Va keyingi raund sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. Bu qiyinroq bo'lsa kerak, aytdim-ku. Ha, bu yoqqa o'tamiz. Baribir bular menga hech nima qilolmaydi. Buning uchun menga Ender Pearl kerak bo'ladi albatta. Mayli. Yana sakrab ko'ramiz. Sakra. Agar sakrab olsak hozir shu yerda, sizlar menga 5 ta like qilib berasizlar. Har bitta o'tgan parkurim uchun 5 ta like. Shunda 8 ta parkur bo'lsa, 8 ni 5 ga ko'paytiramiz. 40 ta. 40 ta like yig'ib berishinglar kerak. Va keyingi video chiqadi. Albatta, buni ham nima edi, aktivimiz вообще tushib ketdi. Albatta, kechirasizlar. Men shuncha payt, ya'ni 3 haftami, 4 haftami video qo'ymay yurdim. Nimaga? Men bundan ham ko'p videolar oldim. Buni hozir olib, hozir montajini qilib, hozir previewsini yozayapman. Lekin esa men yana bu, to'xtanglar. Bu nimanidir anglatmadimi? Ammo men to'xtamay video oldim. Lekin hech qaysi ish bermadi va men montaj qilish yoqmadi. Menga montaj qilish yoqmadi. Lekin bunisini vaqt topib montaj qilyapman. Shuning uchun bu videoni tagiga like degan narsani bosib qo'yinglar. Okey, unda parkurga qaytsak, mana opa, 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 bo'ldi. Easy bo'ldi. O'tamiz undan qo'yib. Oy, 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 oy. Bittasidan ham o'tolganim yo'q. Mayli. Oy, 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 tushmadim. Oy, oy, oy. Mayli, endi harakat qilamiz. 1, 2, 3. Ey, barakalla, men zo'rman. Qaranglar. Zo'rman, o'lib ketyapman. Parkurlardan o'tolmay. Men zo'r parkurchiman-ku. Shuning uchun o'tolmayapman. Mayli, endi bunisida o'tishim aniq. Bismillah. Okey. O'tyapman, o'tyapman. Bolalar, kanalga obuna bo'linglar. Shu parkurdan o'taman va sizlar mana shu videoni tagida 40 ta like, 10 mingdan ortiq просмотр. Mayli, mingdan ortsa ham menga katta gapdek. Qani, obuna bo'linglar va 1200 ta qilib qo'ysanglar bo'ldi. Sizlardan boshqa so'raydigan narsam yo'q. Undan keyin albatta 1300 taga harakat bo'ladi. Qani, sakraymiz. Sakraymiz. Bo'ldi. Endi buni bosamiz. Bosishga tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Shunday qiyin parkurdan o'tdim. Hozir bu nechinchi urinishdanligini bilmaysizlar, men montajda u yerni kesib tashladim. 6-o'rini, ey, 6-level, ya'ni 6-parkur. Qiyinroq bo'ladi albatta. Hammasiga o'xshab oson emas. Opa, ih. Mana o'lib qoldim. Boshqatdan o'tamiz. Bu safar aniq o'taman va keyingi layklarga ega bo'lamiz. Okey. Hop, opa, opa bo'ldi. Mayli, sakraymiz, o'taman. Xudo xohlasa o'taman. Ha, men o'zimga ishonyapman, o'taman, aniq o'taman shundan. O'tmasam, yaxshi o'taman. Chunki o'taman. 40 ta layk yig'asizlar baribir. Men bilmayman, men o'tib beryapman shunchasidan. Qiyin bo'lyapti bu. Nechtadir urinishdan keyin o'tyapman bulardan ham. Shuning uchun kanalga obuna bo'lmasanglar bo'lmaydi. Deb bilan nimani bosdim? A, mayli, buni bossam, keyingi raund 7-raund. Va bu aniq qiyin bo'ladi. Qiyinligi-yu mayli, qiyindan ham qiyin bo'ladi-da. Shunisi yomon. Opa, mana. Mana. Baribir tushib ketaman bu yerdan. Ya'ni spam bo'ldim. Shuncha qilgan mehnatimga albatta obuna arziymi? Baribir obuna obuna bo'lish tekin bo'ladi. Kanalga obuna bo'ling. Eslatmayman, bo'ldi. Boshqa kerak emas, sizlar aqllisizlar. Ya'ni sizlar 20 sizlar. Ha, bo'ldi. Bunisidan ham o'tib yubordim. Oxirgisi bo'lsa sakkizinchi o'rin. Oxirgisi desam bo'ladi. Yo'q, oy, qanday tushib ketdi? Ertalab olay. Ertalabga aylandi. Sakraymiz, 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 sakraymiz. Bo'ldi. Hop. Hammasi tugadi. Va mana yana boshqatdan o'tamiz. Sakraymiz. Voy, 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 necha qiyin joylar bular. Ulardan endi qachon o'taman? Shu savol meni вообще qiynayapti-da. Shu sizlar kanalga obuna bo'lmaganlaringizga o'tolmayapman-da. Sen nega obuna bo'lmading? Nega boshini sizam? Oppoq tezroq kanalga obuna bo'l. Eslatmayman degandim-ku. Hammasi bor. I. Shuncha o'tganim puq bo'ldi-ku. Mana bu yoqqa ham kelib oldim, bolalar. Hop, sakraymiz va men tugatdim. Menimcha tugadi. Ha, tugadi. Hopa, bo'ldi, shu bilan bizani videomiz tamom. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. O, bo'ldi, mana tugatib bo'ldik bu parkurni. Qaranglar chiroyliligiga. Обзор ni ham qilaverdim mana. Ha, mayli, hammaga xayr. Men Kreker, do'stlar, yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugun biz ikkita bola bilan qilamiz.